Siz ve bizning tirishmaslikqa nima bahonamiz bor? Mana bugun qarindoshlar, mashina suyumli qarindoshlarimizniki qilayotgan ish izini film qilib taqib turibdi qarindoshlar. Yerinde turg'uni bo'lsa, ikki ko'zi chot ko'maydigan ama sanamiz Asiyagul. Asiyagul shu ulab davolash, ulab asliga keltirish xizmatini qilib, o'ziniki iqtisodini yaratib, mushu kamgacha chiroyli ikki farzand bo'ldi, chiroyli oilasi bor. Ammo yana mushu iqtisodimni o'zim qamdayman degan arzusi bilan tirishib, o'g'lash o'rganib, hozir o'ziga o'g'lash o'rni ichib, mana hozir keng xalqimizga xizmat qilyapti. Endi bu yerda do'konni ochqil necha yil bo'ldi? Men bu kasb bilan shug'ullanayotganlar 20 yil o'qalaydi. 20 yil bo'ldi. Bil necha yoshga kirdingiz? 39 yoshga. 39 yoshga kiribdi. Tang tushganmiz biz. Mana Asiyagulniki 200 ko'mismi, hayotga bo'lgan intilishning qancha cho'ngligini, oilasiga bo'lgan mas'uliyatchiligini qancha yo'qligini, ikki chiroyli farzandi bor, yo'ldoshi bor, shunday bir esil oilasi bor. Endi bu yerda qarindoshlar, mashina suyumliklarga men jiqtalab qilmayman. Yurak berib, mashina Asiyaguldek tirishchan o'maq do'stlarimizga yuraklarni berib, madi so'zini qo'ysak, Asiyagulni qo'lg'ash, mishaykab atalarimizni, apalarimizni akasak. Ondan hozir mana telefon hammamizning qo'lida telefonlar. Yosh 40 bo'lmay turib jinji 100% desam chiqita 80% odamlarda jinji shakllanib ketdi, to'g'ri? To'g'ri. Bel umurtqisi, bo'yin umurtqisi degandek top poltib chiqish degandek bir mazmunlar bo'ladi bu yerda. Endi Asiyagulniki musholatda turibmi, yana keng xalqimizga nimalarni qilib beralaydi? Qisqacha o'zingiz bir qilayotgan ishingizni nimalarni qila olasiz bir deb bergansiz? Bizniki davolashimiz bo'lsa, bo'yin qustiqa o'sgan, bel qustiqa o'sgan, bel umurtqasi poltib chiqqan, bo'yin umurtqasi poltib chiqqan, anandagi umurtqa bir tarafga qaygan, nerib to'silishlar bo'lgan, qon tomirlar to'silish bo'lgan, bir taraf tutmaydigan bo'lib qolgan, revmatizm, har xil bo'g'im yalliqlari degandek. Shunaqa asli keltirish xizmati. O'lab asli keltirish xizmati. Bu doktorxona emas, sho'nglashqa o'lab asli keltirish xizmatini qilamiz. Ya'ni dadash anashlar, futqollar taladigan ishlar bo'lib qolsa-mo, kap o'lash qilib, rahat shunday qanday yangilik qo'ydi. Bo'yin umurtqalari qolsa, issiq o'tkazish orqali, o'lash orqali ham shu asli keltirish xizmatini qilamiz, to'g'ri-ku? To'g'ri. Endi mush holatda turib, qancha keng xalqimizga qanaqa bir e'tiborlaringiz bor? Mushu 70 yoshdan oshgan, 70 yoshni o'z ichiga olgan mushu dadashlar, onashlar kelsa, ularga shu yerim bahada bo'ldi, mush yetarlik. 70 yoshdan oshgan, yana bizning otalarimiz, opalarimiz bo'lib qolsa, Asiyagulning ko'ngli barliq mush tomda turgan bahanamizni yerim baho qilmizmi? To'g'ri. Boshqa qilsak bo'lamdi? Yana olsizmaydi? Yo'q, yana olmayman. Endi biz Asiyagul tiqim jiqib bersak yaxshi bo'ladi. Lekin o'ziniki mushtarishchiligiga, ya'ni cho'nglar kelsa, cho'nglar bo'lgan hurmatini mushta xizmat orqali ifodalarsam dedi qarindoshlar. Endi bu yerda Asiyaguldek suyumli qarindoshlarimiz balkim nurg'ulg'anlar ko'rishi mumkin. Bu dunyoga hech kim bir biyib qolaychi demaydi. Men boshqalar o'sha sog'lom yossam ki deydi qarindoshlar. Lekin ba'zi sog'lom odamlarmi mana shunday suyumli qarindoshlarimizning irodasi yo'q. Bak o'zini tushkun, o'zini biroz kamdak, bu dunyoda rozi bo'lmayotgan. Hozirgi turmushini shunday baxtsizlik his qilganlar bor. Masalan, ishdan qolganlar, ancha-muncha kunlik tafovut ozu qolganlar, ba'zan ba'zi ota-onalardan a'li qilib yolg'iz yetim qolganlar. Bak o'zinglarni tashlatmanglar. Bizim maşında sınırlarımızda maşında dostlarımızın ülgelişimiz gerek. Hayatga bo'lgan intilishimizni, hayatga bo'lgan umidvorligimizni cho'qim kuchaytiraylik qarindoshlar. Kunda Ashim Ahmedov, Mashim Ahmedov deb. Va seningdan boshqa Ahmedxon odamlarni bakjiq doktorxona qarab boqayli. Gap qilaysiz, og'ziga gap kelmayotganlar bor. Menga desa put yo'qlar bor. Ota-onasini ko'rib olaychi desa, Aysuning oldida turib ota-onasini ko'ramayotganlar bor. Bugün vay teşkimada qo'yib, ertesi bu dünyada arlayotganlar bor. Şonlaşqa özümüzdeki hazırsa en baxtli qarindoshlar. Şonlaşqa hammamiz shu qancha bo'lib yassak, hammamizdan ajrat güzel olsun. Ham qisqacha bir o'g'lash qilib, o'yinlarni bir ko'rib boqaylik. Rahmat.